Dadasi, O'g'la be, menga pul bering. kecha oylik oldik-ku. Mani o'zimni oyligim. Menga siz o'zingizni pulingizdan bering. Yetadi. Rahmat. Erkak kishining rizqi ko'chada bo'ladi. Ayol rizqini eridan oladi. Ayolingizga qanchalik ko'p pul bersangiz, Xudo sizga shuncha baraka beradi. Bo'pti, ehtiyot bo'lib yurgin, ertaroq kelgin. Bo'pti, yaxshi borib keling. Xo'p. Aslida ayol kishi eng yaxshisiga munosib. Yana ishlamayapti-da telefonim. Telefoningni berib tur. G'alat ko'rinyaptimi? Ba'zi birlar bunday erkaklarni xotin quli deb atashadi. Aslida erkak kishining vazifasi onasini, opa-singlini va shular qatorida ayolini eng yaxshilari bilan ta'minlab qo'yishdir. Bugun ham ahli ayollarim qatorida qizimga eng yaxshi telefon olishga keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qizimizga telefon olmoqchi edik. Shunga qanaqa telefonlaringiz bor? Xo'p, o'zingizlar qanaqa telefon ishlatasiz? Kenayinda nima telefon? O'yingizda qanaqa telefon? Xo'p, tushunarli. Qizingizlarga 17 Pro Max silver rangidan, o'yingizga 17 Pro Max deep blue rangidan qilib beraman. Ya rahmat. Lekin hozir menda bittasiga yetadigan pul bor-da. Okay, Aysel haqiqiy erkaklar do'koni. Bu sizga bizdan hadya. Oila qo'rg'oni farzand panohi, har qanday mushkulda yorning hamrohi, nega ko'paymoqda yetimlar ohi, burchini unutib qo'ymasin erkak, burdini yo'qotib qo'ymasin erkak.